musulmon odam egoist desam ishonasizlarmi faqat o'zini o'ylaydi desam ishonaveringlar hozir ishontirib qo'yaman inshoolloh egoizm degan narsa mana juda bir xunuk sifat inson faqat o'zini o'ylashligi bu yomon sifat shunday emasmi xudbinlik deyiladi lekin shu xudbinlikni shu yomon sifatni islom ramkasiga solib ko'ringlar salbiy bo'lgan sifat ijobiy sifatga aylanadi qanaqa qilib musulmon bir so'm sadaqa qilayotganda kambag'alni o'ylab beryaptimi kim o'ylab beryapti o'zini o'ylab beryapti mahallasiga aslo solib qo'yayotganda mahalladagi moshinalarni o'ylayaptimi kim o'ylayapti egaiz chiqib qoldiyu musulmon musulmon zakot berayotganda nima rahmi kelgandan beryaptimi qo'rqqanidan beryapti bersam deyapti qolgan pulimni olloh himoya qilib berar ekan yana unib o'stirar ekan deyapti musulmon birovdi o'ylayd ekanmi zor zo'rda faqat o'zini o'ylab lekin bu o'zini o'ylaganiga faqat jamiyatga foyda keltiradi o'zini o'ylab yolg'on gapirmaydi o'zini o'ylab onasiga itoat qiladi o'zini o'ylab turib birodarlar bila yaxshi muomala qiladi o'zini o'ylab kechirib qo'yadi qo'rqqanidan xo'p deb qo'ymaydi oyog'iga bir tep xo'p deb qo'ysam alloh rozi bo'ladi deydi musulmon odam g'irt egaoyist bo'ladi birodarlar qarang islomni bir ne'matligini mo'jizaligini yomon bo'lgan sifatni shunday islomni ramkasiga solib qo'yadigan bo'lsangiz faqat foydaga aylanib ketyapti men o'zim o'ylab gapiryapman sizlar o'ylab gapiryapmanmi men o'zim o'ylab gapiryapman ba bu o'zimga kerak chunki shuni gapirsam olloh mendan rozi bo'larmikan deyapman sizlar olasizlarmi olmaysizlarmi o'zinglar men gapirib qo'ysam bo'ldi shunaqa birodarlar musulmon odam faqat o'zini o'ylaydi lekin o'zini o'ylagani faqat jamiyatga foyda keltiradi